Ronaldo özünü dünyadaki en meşhur insan deyip atadı. Messi meşgulatlarına kayıttı. O kaçan maydana çüşü malum. Arsenal Sterling'ini icarega oldu. Shomurodovning rakabatçısı Roma'dan ketti. Real, Reiner'ni yana icarega berdi. Chelsea hücumcisi rekord summaga sotiladi. Assalomu alaykum, kayfiyatingiz yaxshimi? Futbolda nima gap? Ozroq suhbatlashamiz. Oldi qochdi qilmaymiz. Boshladik. Arsenal Sterling'ni icarega oldu. Deadline'daki en ciddi transfer Raheem Sterling'ni Arsenal'ga ötüşü böldü. Chelsea 29 yaşlı Wenger'ni bir masumga icarega berdi ve futbolchining maaşının bir kısmını ham to'lab beradi. Shomurodovning raqobatchisi Roma'dan ketdi. Futbolchi Milan'da bir yıl davomida ijaraga o'ynaydi. Oldinroq Roma hujum chizig'ida Eldor Shomurodov hamda Artyom Dobik qolishi ma'lum qilingandi. Shuningdek, Alexis Salemakers Milan'dan Roma'ga ijara asosida o'tdi. Siz nima deb o'ylaysiz? Endi Shomurodovning o'yini ochiladimi? Kommentariyada o'z izohlaringizni yozib qoldiring. Real Reinerni Granada klubiga ijaraga berdi. Braziliyalik 22 yoshli yarim himoyachi 2019 yil Madrid klubiga kelgan va asosiy jamoada birorta o'yin o'tkazmagan. Reiner bungacha Borussia D seriya, Girona va Frosinone'da ijarada harakat qilgan. Chelsea hujumchisi rekord summaga sotiladi. Forward David Washington Fransiyaning Strasbourg klubiga o'tadi. El Equipe xabariga ko'ra, tomonlar kelishuvga erishish arafasida. Transfer summasi 21 million evroni tashkil qiladi. Bu Strasbourg klubi tarixidagi eng qimmat transferga aylanadi. Bungacha bo'lgan eng yuqori summa 2023 yil yozida qayd etilgan va o'shanda Fransiya klubi Abakar Sillani Brugge'dan 20 million evroga sotib olgandi. Messi mashg'ulotlarga qaytdi. U qachon maydonga tushishi ma'lum. Uzoq muddatli jarohatdan so'ng Lionel Messi Inter Miami'ning mashg'ulotlariga qaytishi ma'lum bo'ldi. Argentinalik futbolchi 6 hafta davomida oyog'idan olgan jarohatni davolash bilan band bo'ldi. Endi u jamoasiga 1-sentyabr kuni bo'lib o'tadigan Chicago Fire'ga qarshi bahsda yordam bera oladi. Ronaldo özünü dünyadaki en meşhur insan deyip atadı. Al-Nasr hücumcisi Cristiano Ronaldo özünün YouTube kanalında yangi videonu elon kıldı. Unda Manchester United'daki sobiq jamoadoshi Rio Ferdinand bilan suhbatda u matbuot tanqidlariga qanday munosabatda bo'lishini tushuntirib berdi. Sizda bor narsani qadrlashdan ko'ra tanqid qilish osonroq. Biz matbuot qanday ishlashni bilamiz. Agar muxbirlar men haqimda yaxshi gap gapirsa, uncha mashhurlikka erishmaydi. Biroq aksi bo'lsa, ular mashhurlikka tezroq erishadi. Men haqimda gapirsa, odamni barcha ko'radi, chunki men dunyodagi eng mashhur insonman, dedi Ronaldo. Shu bilan yangiliklarimiz o'z nuqtasiga yetdi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat. Sog' bo'ling.